Kaftar bozor. Do'stlar, kanalga yangi kirganlar, подписка, layk bosishni unutmanglar. Sizlar uchun video обзор cha. Kaftarlarni 500 ming, mana bu ikkovini olibdilar. Bunisi 400 mingdan olganlar. Qora bilan korичневini. Bular nechi puldan ekan? Mana. 100 ming. 100 ming. Qorachi? Qora 50 ming. Mana kaftarlar 20 mingdan boshlab u yog'i 100 ming, 200 minggacha. Bular 100 mingdan ekan. Kaftarlar bular 20 mingdan boshlab 300 minggacha. Buni parasi 300 ming, bunisi 500 ming ekan parasi. Ellik ming, 60 ming, 70 ming, har xil 100 ming, 150 mingdan ekan narxlari. Kaftar 70 ming. Bu 1 million ekan parasi. Parli. Bular 50 ming, 100 ming narxlari. O'qlar nechi puldan? Jo'yi para 300 lira. 300 ming parasi o'qlar. Ikkalasi 2 million. Telefon raqam qo'yamizmi qiziqqanlarga? Telefon raqam. Telefon raqam manikimi? Ha. Telefon raqamini men qo'yar ekanman. 97lik 97lik 885 885 0 0 0 0 0 0 1. Mana. Ikkovi 2 million ekan. Mana kimga shunaqa kaptarlar kerak bo'lsa, Shuhrat akaga обращаться qilasizlar. Manmi? Qashqadaryo viloyati Sharsabz shahri Adiblar ko'chasi. Ana. Ana kimga kerak bo'lsa, 1,5 million qildi aka. bozor 1,5 million qilibdi. Ikkalasi ham moda.